Biz hammamiz birlashsak, qanday kuch biz. Yana bir marta sizlarni hammalaringni 1 millionlik pedagoglar jamoasini kirib kelayotgan bayram bilan, O'qituvchi va murabbiylar kuni bilan hammalaringni tabriklab, sizlarga sihat, salomatlik, baxt va omad tilayman. O'zim so'kkan taxta Sulaymon. Yolg'izim, yagonam deyman, topingan qo'shonam deyman. O'zing meni ulug'lardan ulug'imsan. Sen Xo'jandsan, Chingizlarga darvozasi ochmagan Temur Malik. Good morning, my teachers. Today is the yours day, and I am celebrating yours them. And I love them. Teachers are very grateful in my school and other conditions. I love them. Okay, thank you. Happy Teachers Day. 1 oktyabr O'qituvchi va murabbiylar kuni bilan chin qalbimdan muborakbod etaman. Yurtimiz ravnaqi va ilm fan rivoji yo'lida hissa qo'shayotganlaringiz uchun tashakkur. Rahmat, qizim, sog' bo'lsin ham. Ustoz otangdek ulug', ustoz qadami qutlug', ustozning har kalomi ilmi mavzuga ulug'. Ustoz, tabriklayman hammalaringizni. Rahmat. Qadri bilinadi endi menga goh olis maktabimning o'sha behasham Navoiyku bizga ustozdir, biroq kimdir o'qitgan-ku Navoiyni ham. Shunday zotga ilm o'rgatgan kim? Oddiy muallim-da, oddiy muallim. Ustoz, 1 oktyabr Ustoz va murabbiylar kuni bilan sizni chin qalbimdan tabriklayman. Assalomu alaykum, ustoz. Ustoz otangdek ulug', ustoz qadami qutlug', ustozning har kalomi ilmi hikmatga to'liq. Ustoz, 1 oktyabr O'qituvchilar va murabbiylar kuni bilan sizlarni barchangizni tabriklaymiz. Ustoz, chin qalbimdan 1 oktyabr murabbiylar kuni bilan tabriklayman. Rahmat. Hali tushgayman, padar qushdan pana qilib, ulug' begim tushgayman. G'ichir g'ichir tishimdagi so'lig'imsan, vatanim. Shodon kunim gul otgan sen, nolon kunim.